Salom azizlar. Sizlarga shuni aytib o'tishimiz kerakki, biz 300 ta muxlisga ega bo'ldik. Shunday ekan, biz bilan qoling. Yangi faktlar va qiziqarli ma'lumotlar dunyo shouda hali juda ko'p. Hozirgi mavzumiz oldingi mavzularimizdan tubdan farq qiladi. Ko'pchilikning iltimoslariga ko'ra, Xorazmdagi ob-havo haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Muxlislarimiz may oyining boshlarida boshlangan yomg'irli ob-havo hamda chaqmoqlar haqida yozishimizni so'rashdi. Uning sabablari va nima uchun bunday bo'layotganini aytib o'tishimizni iltimos qilishdi. Biz esa bugun bu mavzuga to'xtalib o'tamiz. Oldindan eslatib o'taman. O'zim Urgan shahridan bo'lganligim uchun bunday yomg'irli ob-havo va tez-tez chaqmoq chaqib turayotgani Xorazmning boshqa tumanlarida bo'layaptimi yoki yo'qmi buni bilmayman. Lekin Urgan shahrida mana shu vaqtgacha bo'lgan kunlar oralig'ida ko'plab yomg'irlar va qo'rqinchli chaqmoqlarni kuzatdik. Mana bugun, ya'ni 14-iyun kuni ham kun bo'yi yomg'ir yog'yapti. Bunday ob-havoga sabab shuki, bu yilning issiq kelishi bilan bog'liq. Xorazmda bu yil qish bo'lmadi. Qish bo'lmadi deganimda shuni nazarda tutdimki, qishda eng sovuq havo -8 va -12 gradusdan pasaymadi. Shuning uchun ham yil issiq kelganligi sababli yomg'irli va salqin ob-havo kuzatilyapti. Buning hech qanday qo'rqinchli yoki xavfli tomoni yo'q. Chaqmoqqa keladigan bo'lsam, buning sababini aniqlay olmadik. Lekin shuni aytib o'tishim mumkinki, bunaqa ob-havo va chaqmoqlarning ko'p bo'lishi Xorazmda 60 yildan beri kuzatilmagan ekan. Bunday ob-havoga qaramay, Xorazm ahli ish yoki o'qishlardan qolib ketganliklari yo'q. Savdogarlar savdolarini davom qildirishyapti, ishchilar ishlarini. Bunday ob-havoning sabablari shulardan iborat. Urganchdagi yomg'irli ob-havoga qaramay, 9-may xotira va qadrlash kuni ko'tarinki ruhda kutib olindi. Xotira maydoniga yig'ilgan odamlarning fikrlari, hamma joylar o'zgarib, chiroy ochib bormoqda. Yana 5-10 yillar ichida Xorazmni tanimay qolasiz, degan gaplarni aytishmoqda. Bu yerda yig'ilgan odamlar rasmlarda ko'rayotganingizdek ko'pchilikni tashkil etadi. Kimlardir buvi va buvalarini xotira kuniga olib kelishgan. Ayrimlar esa o'z bolalari bilan ota-bobolarimizni xotirlashga kelishgan. Xotira va qadrlash bayramidan keyin hamma keksalarimizga sovg'a salomlar bergan holda uylariga kuzatib qo'yildi. Shunaqangi voqealarni ko'rib, Xorazm viloyatida tug'ilganingdan faxrlanib ketasan kishi. May oyining oxirgi kunida 31-mayda Xorazmda katta kitob do'koni ochilishi bo'lib o'tdi. Ochilishda kasb-hunar kolleji o'quvchilari, maktab o'quvchilari va Xorazm ahli ishtirok etdi. Kitob do'koni xodimlaridan biri shuni aytdiki, bu joydan o'zingizni qiziqtirgan barcha turdagi kitoblarni topishingiz mumkin ekan. Bilasizmi, ko'pchilik odamlar so'rashadigan narsa bu Xorazm fotosuratlari internetda yo'q deyishadi. Ayniqsa Xorazmli musofirlar, Urganchni sog'indim, rasmlarimdan ko'yinglar deyishadi. Albatta bu gapni Xorazmlilardan boshqalar tushunmagan bo'lsa kerak. Shunday muxlislarimiz talablarini yerda qoldirmagan holda, hozir Xorazm fotosuratlarini e'tiboringizga havola etamiz. Shuni aytib o'tish joizki, fotosuratlar professional darajada tushirilmagan, lekin harakat qildik. Rasmlar muallifi o'zim, ya'ni Ravshanbek Abdikarimov. Marhamat, tomosha qiling va zavq oling.
Aziz muhlislar, bizdan uzoqlashmang, dunyo shou bilan qoling.